Ali İmran Suresi Medine'de nazil kılınan 200 ayetten ibaret. İmran Meryem'nin atası. Ali İmran, İmran ailesi demektir. Bu surede Badr ve Uhud cengleri, İsa aleyhisselam kıssaları, Allah'a şirk keltirişinin en kattık günah ekenliği, şeriat ahkamları ve başka kop malumatlar bayan kılınıyor. Mihriban ve rahimli Allah namıyla. Alif, Lam, Mim. Allah, undan özge ilah yoktur. U hamişe barhayat ve abadi truçidir. U sizge, ey Muhammed, kitabını, Kur'an'ını hakikaten özüden aldınge İlahi kitaplarını tasdiqlovchi holida nozil qildi. Tavrot va Injilni nozil qilishi esa odamlarga hidoyat manbai bo'lishi uchun oldinroq edi. Endi esa Furqonni nozil qildi. Haqiqatan Allohning oyatlarini inkor etuvchilarga Aşaddi azab vardır. Allah kudretli ve intikam sahibidir. Der hakikat, ne yerde ve ne osmonda biror narsa Allohga mahfi emasdir. U sizlarga bachadonlarda bo'lgan paytingizda xohlagan shaklni beradigan zotdir. Undan özge ilah yoktur. U aziz ve hakimdir. U sizge kitabını, Kur'an'ını nazil kılgen zattır. Unda şu kitabının anası sananmış anık ayetler ve yine mutashabih manası özüden başkaya namalum ayetler ham var. Ama dillerde Ağış var kimseler, adamlarını fitneye salış ve öz telkiniye muvafık manalar veriş için onun müteşabih ayetlerine ergeşediler. Halbuki onday ayetler tahlilini, asıl manasını fakat Allah'ın özü gibi bilir. İlimde müstahkemler ise deydiler, Unga iymon keltirdik, hamma oyatlari Rabbimiz huzuridandir. Bundan faqat aql egalarigina eslatma olurlar. Ey Rabbimiz, bizni hidoyat yo'liga solganingdan keyin dillarimizni og'dirma va bizga huzuringdan rahmat ato et. Albatta sen Vahhob barcha ne'matlarni tekin ato etuvchidirsan. Ey Rabbimiz, albatta sen odamlarni beshak keladigan kunga yig'uvchidirsan. Albatta Alloh va'daga xilof qilmagay. Kofir bo'lganlarning mol-mulklari ham, farzandlari ham ularni aslo Alloh azobidan qara olmagay. Do'zaxning yonilg'isi ana o'shalardir. Ularning holi xuddi Fir'avn zodagonlari va ulardan oldin o'tgan kofirlar holi kabidir. Ular oyatlarimizni yolg'onga chiqarishgach, Alloh ularni gunohlari tufayli jazolagan edi. Alloh cazası şiddetli zattı. Kafir bölgenlerke aydın. Sizler elbette bu dünyada mağlub bulursuz
ve ahirette cehennemge cem kılınırsız. Ne kadar yaman cay. Sizler için, ey Mekke müşrikleri, iki toplaşken güruh vakiyesi de ibret var. Kayski, ulardan biri Allah yolu da cenk kılıvçı, ikincisi ise kafir edin. Ularının, müşriklerinin kuzge ular, Müslümanlar iki beraber köp olup korundu. Allah hahlegen kişilerini öz yardımı bilen kullet kuvvetlegey. Elbette bunda kuzli dana kişiler için ibret vardır. Adamlarga, ayollar, farzandlar, uyum uyum altın kumuşlar, saman otlar, çarva malları ve ekillerge nisbeten mehir koyuş ziynetli kılıp koyuldu. Bular aslida dünya hayatının utkinci matahıdır. Allah'ın huzurunda ise bundan da çiraylı cay cennet vardır. Aytin ey Muhammed, sizlerge bulardan ham yaxşıraq narsa haqida xabar bereyim. Takvadar kişiler uchun parvardigorlari huzurida ostidan anhorlar oqib turadigan abadi yashaladigan bog'lar, pok xotinlar va Alloh tarafidan rizolik bor. Alloh bandalarni ko'rib turuvchi. Ular dunyoda ey Rabbimiz, bizlar senga iymon keltirganmiz. Bas, bizning gunohlarimizni kechir va bizni dozax azobidan asra deb Allohga iltijo qilar edilar. Ular sabrli, sadoqatli, itoatli, saxovatli va sahar chog'larida Allohdan mag'firat so'raydigan kishilar edi. Alloh adolatga barqaror turib shunday guvohlik berdi. Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Farishtalar va ilm egalari ham undan o'zga iloh yo'q. U aziz va hakimdir. Albatta, Alloh nazdida maqbul din islom dinidir. Ahli kitoblarga, yahudi va nasroniylarga ma'lumot, tavhid va Muhammad to'g'risidagi vahiy kelgandan keyin o'zaro hasad yuzasidan ixtilof qilishga o'tdilar. Kim Allohning oyatlarini inkor etsa, Alloh tez hisob kitob qiluvchi zotdir. Agar siz bilan din haqida bahslashsalar, men va menga ergashganlar o'zimizni Allohga bo'yin sundirdik deb aytding. So'ngra ahli kitoblar va kitob berilmagan savodsiz mushrik arablardan islomga kirdingizmi deb so'rang. Agar islomga kirsalar, demak to'g'ri yo'lni topdilar. Agar bosh tortsalar, bas sizning burchingiz faqat ularga mening amrlarimni yetkazib qo'yishdir. Alloh bandalarini ko'rib turuvchi zotdir. Allohning oyatlarini inkor etadigan, payg'ambarlarni nohaq qatl qiladigan va adolatga chaqiruvchi kishilarni o'ldiradigan kimsalarga alamli azob haqida bashorat bering. Qilgan amallari bu dunyo va oxiratda behuda ketadigan va ularga yordamchilar ham bo'lmaydigan kimsalar ana o'shalardir. Ko'rmadingizmi, ey Muhammad?
kitob, tavrot ilmidan nasiba berilgan kimsalar o'z oralarida hakamlik qilish uchun Allohning kitobiga chaqirilganlaridan keyin ularning bir guruhi yuz o'girib ketdilar. Bu yuz o'girishlarining sababi bizga do'zax o'ti faqat sanoqli kunlardagina tegadi degan gaplaridir. O'zlari to'qigan uydirma gaplari ularni dinda aldab qo'ydi. Ularni shubhasiz keladigan kunga to'plaganimizda faqat bir jonga zulm qilinmagan holda o'z amallariga yarasha to'la jazo va mukofot berilganda hollari ne kecharkin? Ayting, ey mulk egasi Alloh, sen xohlagan kishingga hukmdorlik ato etursan va xohlagan kishingdan hukmdorlikni tortib olursan, xohlagan kishingni aziz qilursan va xohlagan kishingni xor etursan. Ezgulik sening qo'lingdadir. Albatta sen hamma narsaga qodir zotdirsan. Kechani kunduzga kiritursan va kunduzni kechaga kiritursan. O'likdan tirikni chiqarursan va tirikdan o'likni chiqarursan. Hamda xohlagan kishingga behisob rizq berursan. Mo'minlar turganida mo'minlar kofirlarni do'st tutmasinlar. Kim shunday qilsa, Allohga hech qanday daxli qolmas. Magar ulardan ehtiyot bo'lish uchun yuzaki yaxshi muomala qilsangiz mumkin. Alloh sizlarni o'zidan ogohlantiradi. Alloh huzuriga qaytishlik muqarrardir. Ayting, ko'ksingizdagi narsani xoh yashiring, xoh oshkor qiling, Alloh uni bilur. Osmonlardagi va yerdagi narsalarni ham bilur. Alloh hamma narsaga qodirdir. Har bir jon o'zi qilgan yaxshi va yomon amallari hozir qilingan kunda ular yomon amallari bilan uning o'rtasi uzoq masofa bo'lishini orzu qiladi. Alloh sizlarni o'zidan ogohlantiradi. Alloh bandalariga mehribondir. Ayting, ey Muhammad, agar Allohni sevsangiz, menga ergashingiz. Shunda Alloh sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat etadi. Alloh kechiruvchi va rahimlidir. Ayting, Alloh va payg'ambarga itoat etingiz. Agar yuz o'girsalar, Alloh shubhasiz kofirlarni sevmas. Albatta, Alloh Odam va Nuhni hamda Ibrohim va Imron avlodlarini olamlar uzra payg'ambarlik uchun tanladi. Ular bir-birlariga zurriyotdirlar. Alloh eshituvchi va bilimdon zotdir. Eslang, ey Muhammad, Imronning xotini Hanna, ey Rabbim, men qornimdagi narsani, homilani dunyo ishlaridan ozod etib senga nazr qildim. Uni mendan qabul et. Albatta sen Same eshituvchi va Alim bilimdondirsan deb duo qildi. Ko'zi yorigach dedi: "Ey Rabbim, men qiz tug'dim. Vaholanki Alloh uning nima tutganini biluvchiroq edi. Axir u kutgan o'g'il bu qizdek xislatli bo'lmasdi. Men unga Maryam deb ism qo'ydim va unga hamda zurriyodiga quvg'in etilgan shaytonning yomonligidan
panah berishingni sendan so'rayman. Bas, Parvardigori uni Maryamni nasrlikka yaxshi qabul etib, yaxshi parvarish qildi. Va Zakariyo qaramog'iga topshirdi. Zakariyo har gal Maryamning oldiga masjidga kirganida oldida rizq muhayyo turganini ko'rar edi. U: "Ey Maryam, bu narsalar senga qayoqdan keldi?" deb so'rasa, Maryam: "Bular Alloh huzuridan. Albatta Alloh o'zi xohlagan kishilarga behisob rizq berur" deb javob berar edi. O'sha joyda Zakariyo Rabbiga iltijo qilib dedi: "Rabbim, menga ham o'z huzuringdan pok zurriyot ato et. Dar haqiqat sen duoni eshituvchidirsan." So'ngra masjidda turib namoz o'qiyotganida farishtalar unga nido qilib dedilar: "Alloh senga Yahyo ismli farzand xushxabarini bermoqdakim, u Allohning so'zini tasdiq etadigan, o'z qavmiga peshvo bo'lib, shahvatlardan o'zini tiyadigan solih payg'ambarlardan bo'lur." U dedi: "Rabbim, o'zim keksaygan, xotinim esa tug'mas bo'lsa, menga o'g'il qayoqdan bo'lsin?" "Alloh" dedim. "Shunday, lekin Alloh xohlagan ishini qildi." U dedi: "Rabbim, menga homiladan darak beruvchi biror belgi bergin." Alloh aytdi: "Senga belgi shuki, uch kun imo ishoradan tashqari odamlarga gapira olmaysan. Rabbing zikrini ko'p qil va ertayu kech tasbih ay. Farishtalar: "Ey Maryam, Alloh seni fazli uchun tanlab oldi va yomon ishlardan pokladi hamda seni butun olam ayollarining sarasi etdi. Ey Maryam, Rabbinga itoat et, sajda qil va ruku qiluvchilar bilan birga ruku qil" deganlarini eslang. "Ey Muhammad, g'ayb xabarlaridan bo'lmuş bu qissani sizga vahiy qilmoqdamiz. Zero Maryamga qaysilari kafil bo'lsin aniqlash uchun Tavrot yozadigan qalamlarini Qur'an niyatida daryoga tashlaganlarida ular huzurida bo'lmagansiz. Shu xususda nizolashganda ham ular huzurida bo'lmagansiz. Eslang, farishtalar: "Ey Maryam, Alloh senga o'zining kalimasi xushxabarini beradikim. Uning ismi Iso Masih ibn Maryam bo'lib, u dunyoyu oxiratda obro'li va Allohga muqarrab yaqin kishilardandir. Odamlar bilan go'daklik chog'ida ham, voyaga yetganda ham gaplashadigan solih bandalardan bo'lur" dedilar. Maryam dedi: "Rabbim, menga inson qo'li ham tegmagan bo'lsa, qayoqdan menga farzand bo'lsin?" Alloh aytdi: "Shunday, lekin Alloh o'zi xohlagan narsani yarataveradi. Qachon biror ishni taqdir etsa, faqatgina unga bo'l desa, bas, u bo'laveradi. Unga, Isoga Alloh yozishni, ilmu hikmatni, Tavrot va Injilni ta'lim beradi. Shuningdek, uni Isroil avlodiga payg'ambar qilib yuboradi va u aytadi: "Men sizlarga Rabbingiz huzuridan payg'ambarligimga dalolat qiluvchi mo'jiza bilan keldim.
men sizlarga loydan qush shaklini yasab, unga dam ursam, u Allohning izni bilan chinakam qush bo'ladi. Ko'r va pesni tuzataman. Allohning izni bilan o'liklarni tiriltiraman. Hamda sizlarning yeyayotgan va zaxirada saqlayotgan narsalaringizni aytib beraman. Agar mu'min bo'lsangiz, albatta bu ishlarda sizlar uchun alomat bordir. Men o'zimdan oldingi nozil etilgan Tavrotni tasdiqlash va sizlar uchun harom qilingan ayrim narsalarni halol qilib berish uchun keldim. Yana sizlarga Rabbingizdan hujjat keltirdim. Shunday ekan, Allohdan qo'rqingiz va menga itoat qilingiz. Dar haqiqat, Alloh mening Rabbim va sizning ham Rabbingizdir. Bas, unga ibodat qilingiz, to'g'ri yo'l shudir. Iso ulardan kufrni sezgach aytdi: Alloh sari borishimda menga yordamchilar kim? Havoriylar aytdilar: Biz Alloh dinining yordamchilarimiz. Allohga iymon keltirdik va Allohga bo'yun sunuvchi musulmon ekanimizga sen guvoh bo'lgin, ey Iso. Ey Rabbimiz, nozil qilgan narsangga iymon keltirdik va payg'ambarga ergashdik. Shunday ekan, bizni guvohlik beruvchilar bilan birga qo'shib yozgin. Yahudi kofirlari Isoning qatli borasida makr qildilar. Alloh ham makr qildi. Alloh makr qiluvchilarning yaxshisidir. Alloh aytdi: Ey Iso, men seni vafot ettiruvching, o'zim sari ko'taruvching, inkor etganlardan seni poklovching hamda senga ergashganlarni qiyomat kunigacha kofirlardan yuqori qo'yuvchidirman. So'ngra menga qaytursiz. O'shanda sizlar ixtilof qilgan, kelisha olmagan narsalar borasida o'rtangizda hakamlik qilurman. Bas, kofir bo'lganlarni dunyo va oxiratda shiddatli azob bilan azoblayman. Ular uchun yordamchilar bo'lmas. Iymon keltirib, solih amallarni qilganlarga esa Alloh mukofotni mukammal berur. Alloh zolimlarni yoqtirmas. Bu sizga tilovat qilayotgan oyatlarimiz va hikmatli zikr jumlasidandir. Albatta, Isoning otasiz tug'ilish misoli Alloh nazdida va misoli Odam alayhissalom kabidirki, uni tuproqdan yaratib, so'ngra unga bo'l dedi. Bas, u bo'ldi. Bu haq so'z Rabbingizdandir. Bas, shubha qiluvchilardan bo'lmang. Sizga kelgan shu haqqoniy bilimdan keyin nasroniylardan kim siz bilan Iso to'g'risida bahslashmoqchi bo'lsa, ayting. Kelinglar, o'g'illarimiz bilan o'g'illaringizni, xotinlarimiz bilan xotinlaringizni, o'zimiz bilan o'zlaringizni chorlab, so'ngra iltijo qilamiz. Bas, yolg'onchilarga Alloh la'natini tilaymiz. Albatta, bu voqiy qissadir. Allohdan o'zga iloh yo'q. Alloh albatta aziz va hakimdir. Shunda ham agar yuz o'girsalar, albatta Alloh buzg'unchilarni yaxshi biluvchidir. Ayting, ey Muhammad, ey kitob ahli, yahudiy va nasroniylar, bizlar bilan sizning o'rtamizda
ahamiyeti beraber bulgen bir sözge gelingiz, yalnız Allah degine ibadet kılaylik, unge hiç derseni şerik kılmaylik ve Allah'ını koyup birbirlerimizni ilah kılıp almaylik. Eğer bu tekliften yüz ogırsalar, sizler ularga güvah bo'linglar ki, biz musulmonlarmiz deb aytib qo'yingiz. Ey ahli kitoblar, nima uchun Ibrohim haqida u bizning dinimizda bo'lgan deb bahslashasizlar? Axir Tavrot bilan Injil undan keyin nozil bo'lgan-ku. Aqlni ishlatmaysizlarmi? Ey siz ahli kitoblar, o'zingiz biladigan narsalar Musa va Iso haqida bilib bilmay bahslashdingiz. Nega endi bilmagan narsangiz Ibrohim dini haqida bahslashasiz? Alloh bilur, sizlar esa bilmassizlar. Ibrohim Yahudi ham, Nasroni ham bo'lmagan, balki to'g'ri yo'ldan toymagan musulmon bo'lgan va mushriklardan bo'lmagan odamlar ichida Ibrohimga do'strog'i, unga ergashganlar ushbu payg'ambar Muhammad va iymon keltirganlardir. Alloh esa mu'minlarning do'stidir. Ahli kitoblardan bir toifasi sizlarni to'g'ri yo'ldan chalg'itishni istaydilar. Lekin o'zlari sezmagan holda faqat o'zlarinigina chalg'itadilar. Ey ahli kitoblar, nima uchun Allohning Tavrotdagi Muhammad haqida kelgan oyatlarini inkor etasiz? Vaholanki o'zlaringiz oldinroq unga guvohlik berayotgan edingiz-ku. Ey ahli kitoblar, nima uchun o'zingiz bila turib, haqni nohaqlik bilan o'rab, haqiqatni yashirasiz? Ahli kitoblardan bir toifasi bir-birlariga shunday deyishdi: mu'minlarga nozil qilingan narsa Qur'onga kunning boshida iymon keltirib, oxirida uni inkor etdingiz. Shoyat shunda ular ham iymondan qaytsalar va diningizga ergashganlardan boshqalarga ishonmangiz. Ayting, ey Muhammad, to'g'ri yo'l bu Allohning yo'li. Ahli kitoblar davom etib dedilar: toki biror kishiga sizlarga berilgan ma'lumot berilmasin yoki Parvardigoringiz huzurida sizlar bilan hujjatlashib yurmasin. Ayting, albatta fazl Allohning qo'lidadir. Uni xohlagan kishilarga berur. Alloh fazli keng, eng bilimdon zotdir. Rahmatini payg'ambarlik yoki islomni o'zi xohlagan kishiga beradi. Alloh buyuk fazl egasidir. Ahli kitoblar orasida shunday ham borki, unga katta miqdordagi pulni omonat bersang, senga xiyonatsiz yana qaytaradi. Lekin shunday ham borki, unga bir dinar pulni omonat bersang, to ustida qattiq turib olmaguningacha senga qaytarib bermaydi. Buning sababi, omillarga musulmon bo'lganlarga bizga darajamizga yetishlariga yo'l bo'lsin deyishlaridir. Ular bila turib Alloh haqida yolg'on gapiradilar. Aslida esa kim Alloh ahdiga vafo qilsa va taqvoli bo'lsa, albatta Alloh bu kabi taqvodorlarni sevadi. Allohga bergan ahdlari va qasamlarini ozgina bahoga almashtiradigan kimsalar uchun oxiratda hech qanday nasiba yo'qdir.
qiyomat kuni Alloh ular bilan gaplashmaydi, ularga rahmat nazari bilan boqmaydi va ularni oqlamaydi ham. Ular uchun alamli azob bordir. Ularning ahli kitoblarning yana bir guruhi kitobdan, Tavrotdan bo'lmagan narsani kitobdan deb o'ylashingiz uchun kitobni tillarini burab, o'zgartirib o'qidilar. Hamda uni Alloh huzuridan deydilar. Vaholanki u Alloh huzuridan emas. Ular bila turib Alloh nomidan yolg'on so'zlaydilar. Hech bir bashar zotiga, payg'ambarga Alloh kitob, hikmat va payg'ambarlik berganidan keyin u odamlarga Allohni qo'yib menga banda bo'lingiz deyishi mumkin emas. Balki ularga kitobdan ta'lim berib va o'zingiz ham o'rganib yurganingiz sababli Rabboniy kishilar Parvardigorga sig'inuvchilardan bo'lingiz deyishi joizdir. O'sha payg'ambar sizlarga farishtalar va payg'ambarlarni ma'bud qilib olishingizni ham buyurmaydi. Axir musulmon bo'lganingizdan keyin sizlarni kufrga qaytishga buyurarmidi? Eslang, Alloh payg'ambarlardan shunday ahd olgan edi. Men sizlarga kitob va hikmat bergan bo'lsam, endilikda sizlardagi kitobni tasdiq etuvchi bir payg'ambar Muhammad kelganda albatta unga iymon keltirasiz va unga yordam berasiz. Alloh tan oldingizmi va ahdnomamni shu shart bilan qabul qildingizmi deganida ular tan oldik deb javob berdilar. Alloh dedi, guvoh bo'lingiz. Men ham sizlar bilan birga guvohlardandirman. Bas, kim shundan ahdlashganidan keyin yuz o'girsa, ana o'shalar fosiqlardir. Allohning haq dinidan o'zga dinni istaydilarmi? Vaholanki osmonlar u yerdagi barcha zotlar, farishtalar, insu jinlar, xoh ixtiyoriy, xoh majburiy unga bo'yin sungandir va uning huzuriga qaytarilurlar. Ayting, ey Muhammad, Allohga bizga nozil qilingan narsa Qur'onga va Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub va uning avlodlariga nozil qilingan narsalarga, Musa va Iso hamda barcha payg'ambarlarga Parvardigorlari tomonidan berilgan narsa vahiyga iymon keltirdik. Ularning orasida birortasini tasdiqlashda farq qilmaymiz va biz uning o'zigagina bo'yin sunuvchilarmiz. Kimki islomdan o'zga dinni istasan, ixtiyor etsa, undan u din sira qabul qilinmagay va u oxiratda ziyon ko'ruvchilardandir. Iymon keltirib, payg'ambarning barhaqligiga guvohlik berganlaridan va ularga hujjatlar kelganidan keyin kofir bo'lganlarni Alloh qanday qilib hidoyatga yo'llasin? Alloh zolimlar qavmini hidoyatga yo'llamagan. Ana o'shalarning jazosi Alloh, farishtalar va barcha odamlarning ularga nisbatan aytadigan la'natlaridir. Ular unda la'nat yoki do'zaxda abadiy qoluvchilardir. Ularning azoblari yengillashtirilmas va kechga ham surilmas.
İlla şundan, şurdan keyin, tavba kılıp hatalarını tüzetseler, elbette Allah keçirimli ve rahimli zattır. Elbette iman keltirgenlerden keyin, yana küfürge kaytgan, sonra küfürlerini ziyade kılgan kimselerinin tavbaları sıra kabul kılınmaz. Ana oşalar adaşken gümrahlardır. Albatta kafir bo'lgan ve kafir hollarida o'lganlarning birortasidan qiyomat azobidan qutulishi uchun agarda yer yuzi to'la oltinni badal sifatida bersa ham aslo qabul qilinmas. Ana o'shalarga alamli azob boru yordam beruvchilar yo'q. Dörtüncü para, Ali İmran suresinin 92. ayetinden başlanadı. Süygen narsalaringizden ihsan kılmaguningizgeçe sıra yaxşilikke cennetke erişe almaysızlar. Nimaniki ihsan kılsangiz, albatta Alloh uni biluvchidir. Davrot nozil bo'lmay turib, Isroil o'ziga harom qilib olgan narsalar, tuya go'shti va sutidan boshqa barcha taomlar Isroil avlodiga halol edi. Agar o'zlaringizni inkoringizda rostgo'y deb bilsangiz, Davrotni keltirib o'qib ko'ringiz deb aytdim. Shundan keyin ham kimki Allohga yolg'on to'qsa, ana o'shalar zolimlardir. Alloh rost so'zlar, bas haq yo'lda sobit bo'lmuş Ibrohimning diniga ergashingiz. U mushriklardan bo'lmagan deb aytdim. Albatta odamlar ibodati uchun qurilgan birinchi uy Bakka, Makkadagi muborak va olamlar uchun hidoyat manbai bo'lmish Ka'badir. Unda aniq alomatlar, maqomi Ibrohim bordir. Unga Ka'baga kirgan kishi omonda bo'lur. Yo'lga qodir bo'lgan odamlar zimmasida Alloh uchun baytni haj qilish farzi bordir. Kimda kim buni inkor etsa, bas albatta Alloh olamlardan behojatdir. Ayting, ey ahli kitoblar, Alloh qilayotgan kirdikorlaringizga guvoh bo'la turib, nega Allohning oyatlarini inkor etasiz? Ayting, ey ahli kitoblar, nega iymon keltirganlarni Alloh yo'lidan to'sasiz va o'zingiz guvoh bo'la turib, uni yo'lni qing'irlashtirishga intilasiz. Qilayotgan ishlaringizdan Alloh g'ofil emas-ku. Ey iymon keltirganlar, agar kitob berilganlarning biror guruhiga bo'yin sunsangiz, iymon keltirganingizdan keyin sizlarni yana kofirlikka qaytaradilar. Allohning oyatlari sizlarga o'qib turilgan, oralaringizda uning payg'ambari turgan bir paytda qanday qilib dinni inkor etasiz? Kim Alloh dinini mahkam tutsa, demak u to'g'ri yo'lga yo'llanibdi. Ey iymon keltirganlar, Allohdan chinakam qo'rquv bilan qo'rqingiz va musulmon bo'lmay dunyodan o'tmangiz. Hammangiz Allohning arqonini, Qur'onni mahkam tuting va firqalarga bo'linmang.
hamda o'zaro adovatda bo'lgan paytlaringizda dillaringizni tutashtirib oshno qilib qo'ygan Allohning ne'matini yodda tuting. Uning ne'mati tufayli birodarlarga aylandingiz. Do'zax chohi yoqasida turganingizda sizlarni undan qutqardi. Shoyat haq yo'lni topgaysizlar deb Alloh o'z oyatlarini sizlarga shunday bayon qiladi. Sizlardan yaxshilikka da'vat etadigan, amri ma'ruf va nahyi munkar ishlarini olib boradigan bir ummat bo'lsin. Aynan ular oxiratda najot topuvchilardir. Hujjatlar kelgandan keyin ham bo'linib o'zaro ixtilofga berilgan kimsalarga o'xshamangiz. Ana o'shalarga ulkan azob bordir. Ba'zi yuzlar oqaradigan va ba'zi yuzlar qorayadigan kunni qiyomatni eslang. Yuzi qorayganlarga hujjat isboti uchun shunday deyilur. Iymon keltirgandan keyin yana kufrga qaytgan edingiz. Kufringiz tufayli mana shu azoblarni totib ko'ring endi. Yuzlari oqargan zotlar esa Allohning rahmatida jannatidadirlar. Ular u yerda abadiy qoluvchilardir. Bu Allohning oyatlaridir. Ularni sizga haqqoniy ravishda o'qib bermoqdamiz. Alloh olamlarga zulmni ravo ko'rmagay. Osmonlar va yerdagi narsalar Allohnikidir va barcha ishlar Allohga qaytarilur. Allohning hukmiga oshirilur. Odamlarga chiqarilgan, ma'lum bo'lgan ummatning eng yaxshisi bo'lingiz, ey musulmonlar. Zero siz amri ma'ruf, nahy munkar qilasiz va Allohga iymon keltirasiz. Agar ahli kitoblar ham iymon keltirganlarida edi, o'zlari uchun yaxshi bo'lar edi. Ular orasida Muhammadga iymon keltirgan mu'minlari ham bor, ko'pchiligi esa fosiqlardir. Ular sizlarga biroz azor berishdan boshqa zarar yetkaza olmaydilar. Agar sizlar bilan urushsalar, chekinib qochurlar. So'ng ularga yordam berilmas. Alloh va musulmon odamlar himoyasiga olinmagan taqdirda ular qayerda bo'lishlaridan qat'i nazar xorlikka mahkumdirlar. Ular Allohning g'azabiga uchradilar va miskinlikka mahkum bo'ldilar. Bunga sabab Alloh oyatlarini inkor etishlari, payg'ambarlarni nohaq o'ldirishlari, itoatsizliklari va tajovuzkorliklaridir. Ularning hammasi barobar emas. Ahli kitoblar orasida tuni bilan sajda ibodat qiladigan, Allohning oyatlarini tilovat qilib chiqadigan to'g'ri jamoa ham bor. Ular Allohga va oxirat kuniga iymon keltiradilar. Yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan qaytaradilar va xayrli ishlar sari shoshiladilar. Aynan ular solih kishilardandir. Nimaiki yaxshilik qilgan bo'lsalar, uning savobidan mahrum bo'lmaganlar. Alloh taqvodorlarni yaxshi biluvchidir. Kofir bo'lganlarni mol dunyolari va farzandlari Alloh azobidan sira qutqara olmaydi. Ana o'shalar do'zax ahlidirlar.
u yerda abadi qoluvchilar ham o'shalardir. Ularning bu dunyoda riyokorlik bilan qilgan ehsonlari izg'iringa o'xshaydi. O'zlariga zulm qilgan qavmning ekiniga tegib, uni halok qilur. Ularga Alloh zulm qilmadi, balki ular o'zlariga zulm qilmoqdalar. Ey iymon keltirganlar, o'zingizdan o'zgalarni, munofiqlarni yaqin do'st, sirdosh tutmangiz. Ular sizlarga nisbatan buzg'unchilik qilishda kuchlarini ayamaydilar va hollaringiz zabun bo'lishini istaydilar. Sizlarni yomon ko'rishlari, og'izlari, so'zlaridan ayon bo'ldi. Dillaridagi yashirgan adovatlari esa yanada kattaroqdir. Agar aqlingizni ishlatadigan bo'lsangiz, biz sizlarga oyatlarni mufassal bayon qilib berdik. Ey sizlar, ular sizlarni yaxshi ko'rmasalar-da, sizlar ularni yaxshi ko'ryapsiz. Hamda hamma ilohiy kitoblarga iymon keltiryapsiz. Ular sizlarga yo'liqqanlarida iymon keltirdik deyishadi. O'zlari xoli qolganda esa achchiqlaridan sizlardan diltang bo'lib barmoqlarini tishlaydilar. Shu achchiqlaringiz bilan o'lib keting deb aytding. Albatta Alloh dillarning qaridagi gaplarni ham biluvchi zotdir. Agar sizlarga yaxshilik yetsa, bu ularni xafa qiladi. Bordi-yu sizlarga yomonlik yetsa, bundan ular xursand bo'ladilar. Agar sabr bilan taqvoda bo'lsangiz, ularning makrlari sizlarga hech qanday zarar yetkazmaydi. Albatta Alloh ularning qilmishlarini ihota qiluvchi zotdir. Ey Muhammad, saharlab oila ahlingizni tark etib, mo'minlarni jang jabhalariga joylab yurgan kezlaringizni eslang. Alloh eshituvchi va biluvchi zotdir. Sizlardan ikki toifa Uhud jangida hadiksiray boshladi. Vaholanki Alloh ularning himoyachisi edi. Mo'minlar bunday paytda Allohgagina tavakkul qilsinlar. Badr jangida harbiy kuchingiz oz bo'lsa-da, Alloh sizlarni g'olib qildi-ku. Bas, Allohdan qo'rqib, zori shukr qilsangiz. Mo'minlarga Rabbingiz osmondan tushirilgan 3000 nafar farishta bilan sizlarga madad bergani kifoya emasmi degan paytingizni eslang. Yo'q, kifoya qilur. Agar sabrli bo'lib Allohdan qo'rqsangiz, ular dushmanlar bexos hujum qilib qolsalar, Rabbingiz sizlarga 5000 ta belgili farishta bilan madad berur. Buni madadni Alloh sizlarga xushxabar bo'lishi va dillaringiz u bilan taskin topishi uchun berdi. G'alaba esa faqat Alloh huzuridadirki, u aziz va hakimdir. Kofirlarning bir qismini halok qilish yoki zarba berib noumid holda qaytarishlariga majbur qilish uchun madad berildi. Siz uchun ey Muhammad, bu ishda biror ixtiyor yo'qdir. Allohning o'zi ularning tavbalarini balkim qabul qilar yoxud jazolar, zero ular zolimlardir. Osmonlaru yerdagi bor narsalar Allohnikidir. O'zi xohlagan kishini mag'firat qiladi, xohlagan kishini jazolaydi. Alloh mag'firatli
va rahimli zotdir. Ey iymon keltirganlar, bergan qarzlaringizni ikki baravar va undan ham ko'paytirib, ustama shaklida yeb yubormangiz. Allohdan qo'rqingiz, zora shunda tole topsangiz. Kofirlar uchun tayyorlab qo'yilgan do'zaxdan saqlaningiz. Allohga va payg'ambarga itoat qiling. Shoyat shunda sizlarga rahim qilinsa. Rabbingizdan bo'luvchi mag'firatga va kengligi osmonlaru yerga teng taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannat sari solih amallar qilish bilan shoshilingiz. Ular mazkur taqvodorlar farovonlik va tanglik kunlarida ham xayr sadaqa qiladigan, g'azablarini yutadigan odamlarni, xato va kamchiliklarini af etadiganlardir. Alloh ezgulik qiluvchilarni sevar. Ular biror fahsh ish qilib qo'ysalar yoki o'zlariga zulm qilib qo'ysalar, darhol Allohni eslab istig'for aytadilar. Vaholanki, gunohlarni faqat Allohgina mag'firat etar. Yana ular bila turib qilmishlarida davom etmaydigan kishilardir. Aynan ularning mukofotlari Parvardigorlaridan mag'firat va ostidan anhorlar oqib turuvchi jannat bog'lari bo'lib, o'sha joyda abadiy bo'lurlar. Solih amal qiluvchilarning mukofoti na qadar yaxshi. Sizlardan ilgari ko'p ibratli voqealar bo'lib o'tgan. Yer yuzi bo'ylab sayr qilingiz va haqni yolg'onga chiqaruvchilar oqibati qanday bo'lganiga ibrat nazari bilan boqingiz. Bu Qur'on yoki mazkur gaplar odamlar uchun bayonot hamda taqvodorlar uchun hidoyat va nasihat manbaidir. Agar chin mo'min bo'lsangiz, o'zingiz oliy darajada bo'la turib, ba'zi mag'lubiyatlaringiz sababli suslashmangiz ham, g'amgin ham bo'lmangiz. Agar sizlarga Uhud jangida jarohat, mag'lubiyat yetgan bo'lsa, u qavmga ham Badr jangida xuddi shunday jarohat, mag'lubiyat yetgan. Iymonli kishilarni bilish, sinash va sizlardan shahidlarni saralab olish uchun biz shu g'alaba kunlarini ketma-ket almashtirib turamiz. Alloh zolimlarni sevmagay. Alloh mo'minlarni gunohlaridan poklash va kofirlarni barbod qilish uchun mazkur ishlarni qildi. Yoki sizlarning ichingizdan uning to'ati yo'lida jiddujahd qilganlar va qiyinchiliklarga sabr qiluvchilarni Alloh bilmay sinamay turib jannatga kiraveramiz deb o'yladingizmi? Sizlarga o'lim kelmay turib uni shahidlikni orzu qilar edingiz. Mana endi Uhudda uni ko'z o'ngingizda ko'rib turibsiz. Muhammad payg'ambardir xolos. Undan oldin ham payg'ambarlar o'tgan. Mabodo u o'lsa yoki o'ldirilsa, ortingizga, kufrga qaytib ketasizmi? Ortiga qaytgani bilan hech kim Allohga sira zarar yetkaza olmas. Alloh shukr qiluvchilarni albatta mukofotlagay. Har bir jon egasi Allohning izni bilangina muhlati belgilab qo'yilgan
bitik acal yetkende oladı. Kim dünya sababı olcanı irada kılsa, unga oşandan berurmiz. Kim ahiret sababını irada kılsa, unga ham oşandan berurmiz. Şükür kılıçlar neyse, albatta mukafatlaymiz. Kaysi bir paygamber o'tgan bo'lsa, u bilan birga ko'p jamoalar jang qilganlar. Lekin Alloh yo'lida ularga yetgan narsalar sababli sustlik, zaiflik qilmaganlar. Yovga taslim ham bo'lmaganlar. Alloh esa sabrlilarni sevar. Ularning gaplari faqat quyidagicha bo'ldi. Ey Rabbimiz, bizning gunohlarimizni va ishimizdagi isrofgarchiligimizni, bandachilikdagi xatolarimizni kechir. Jang asnosida bizni sobit qadam qil va bizga kofirlar qavmi ustidan g'alaba nasib et. Bas, Alloh ularga ham bu dunyoning savobini, g'alaba va o'ljani, ham oxiratning chiroyli savobini, mag'firat va jannatni berdi. Alloh ezgulik qiluvchilarni sevar. Ey iymon keltirganlar, agar kofirlarga bo'yin sunsangiz, sizlarni ortingizga kufrga qaytarurlar. Natijada ziyon ko'ruvchilarga aylanib qolursiz. Aslida Alloh himoyachingizdir va u yordam beruvchilarning yaxshisidir. Alloh hujjat nozil qilmagan bu sanam kabi narsalarni unga sherik qilganlari uchun kofirlarning dillariga vahima solurmiz. Ularning borar joylari do'zaxdir. Zolimlarning joyi naqadar yomon. Sizlar uning izni bilan ularni, kofirlarni tormor qila boshlaganingizda Alloh o'z va'dasiga sodiq chiqdi. Loqaytlik qilib, payg'ambar buyrug'idan chiqib tortisha boshlamaguningizcha va yoqtirgan narsangiz g'alabani sizlarga ko'rsatgunga qadar yutuq sizlar tomonda bo'ldi. Oralaringizda dunyoni yoqtiradiganlar ham, oxiratni yoqtiradiganlar ham bor edi. So'ngra sizlarni sinovdan o'tkazish uchun g'alabangizni mag'lubiyat sari burib yubordi va gunohlaringizdan o'tdi. Alloh mo'minlarga nisbatan fazl sohibidir. O'shanda Uhud jangida hech kimga qayrilib boqmay joyingizdan tez jilib ketdingiz. Payg'ambar esa ortingizdagi harbiy bo'linmadan turib sizlarni chaqirganicha qoldi. Qo'lingizdan ketgan narsalar, g'alaba o'ljalar hamda sizlarga yetgan musibatlar uchun tashvish tortmang deb Alloh sizlarga ham ustiga yana ham berib jazoladi. Alloh qilayotgan ishlaringizdan xabardordir. So'ngra Alloh bu g'amning ketidan sizlarga bir xotirjamlik, mudroqni nozil etdiki, u sizlarning bir qismingizni qoplab oldi, uxlatib qo'ydi. Boshqa bir qism munofiqlar esa jon talvasasiga tushib, Allohning sha'niga nohaq, johilona badgumonlik qildilar va aytdilarki, endi bizga bu ishdan biror narsa g'alaba bo'larmidi? Ayting, barcha ish Allohga oiddir. Ular ichidagi sirlarini sizdan yashiradilar. Aytadilarki, agar bizda bu ish yuzasidan ixtiyor bo'lganda edi, bu yerda qatl qilinmagan bo'lur edik. Ayting,
agar uylaringizda bo'lganingizda ham taqdirda qatl qilinish yozilgan kimsalar o'zlarining o'ladigan joylariga borib qolgan bo'lardi. Ko'ksingizdagi narsani iymonni sinash va dillaringizni shayton vasvasasidan poklash uchun Alloh shu mag'lubiyatni ravo ko'rdi. Alloh ko'ngillardagi kechinmalarni ham yaxshi biluvchidir. Ikki harbiy bo'linma to'qnashgan kunda orangizdan ba'zi qilmishlari bilan tayin etilgan joydan yuz o'g'irib ketganlarni shayton yanglishtirgan edi. Alloh ularni af etdi ham, zero Alloh kechiruvchan va halim zotdir. Ey iymon keltirganlar, o'zlari kofir bo'lib yer yuzi bo'ylab safarga yoki g'azot jangiga ketgan birodarlari haqida agar biz bilan qolganlarida o'lmagan va qatl qilinmagan bo'lur edilar deb ularning dillariga Alloh hasrat nadomat solishini xohlovchi kishilar kabi bo'lmangiz. Alloh tiriltiradi ham, o'ldiradi ham. Alloh qilayotgan ishlaringizni ko'rib turuvchidir. Albatta, Alloh yo'lida qatl qilinsangiz yoxud o'lsangiz, Allohning mag'firati va rahmati o'zgalarning to'plagan narsa boyliklaridan afzalroqdir. Qasamki, agar o'lsangiz yoki qatl etilsangiz ham baribir Alloh huzuriga albatta jam etilursiz. Allohning rahmati sababli siz ey Muhammad ularga, sahobalarga muloyimlik qildingiz. Agar dag'al va toshbag'ir bo'lganingizda, albatta ular atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lur edilar. Bas, ularni af eting. Gunohlari uchun kechirim so'rang va ular bilan kengashib ish qiling. Biror ishga azmu qaror qilsangiz, Allohga tavakkul qiling. Zero Alloh tavakkul qiluvchilarni sevar. Agar sizlarga Alloh madad bersa, hech kim sizlarga g'olib bo'lmas. Bordi-yu yordamsiz qoldirsa, bas sizlarga undan o'zga kim ham madad berar edi. Mo'minlar tavakkulni Allohgagina qilsinlar. Payg'ambar o'lja taqsimida xiyonat qilishi mumkin emas. Kimda kim xiyonat qilsa, qiyomat kuni o'sha xiyonati bilan birga huzurimga keladi. So'ngra barcha jon egalari o'z amallariga yarasha mukammal jazo olurlar. Ular haqqiga zulm qilinmagan. Allohning rizosini izlagan kishi bilan Allohning g'azabiga uchragan kimsa barobar bo'lurmi? Uning g'azabga uchraganining borar joyi jahannam. Naqadar behuzur joy. Ular Alloh huzurida turli darajalar sohibidirlar. Alloh ularning qilayotgan amallarini ko'rib turuvchidir. Alloh o'z ichlaridan Allohning oyatlarini o'qib beradigan, ularni shirk va gunohlardan musaffo qiladigan hamda ularga kitob va hikmatni ta'lim beradigan payg'ambarni yuborish bilan mo'minlarga in'om etdi. Ular esa bundan oldin aniq gumrohlikda edilar. Sizlarga Uhud jangida bir musibat yetgan bo'lsa, sizlar ularga Badr jangida
uning ikki barobariga teng musibat yetkazgansiz. Bu musibat qayoqdan keldi deysizmi? U o'zingizdan deb ayting. Albatta Alloh har narsaga qodirdir. Sizlardan va Makka mushriklaridan iborat ikki harbiy bo'linma Uhud jangida to'qnashgan kuni sizlarga yetgan musibat, mag'lubiyat albatta Allohning ismi irodasi bilan sodir bo'lgan. Va shuningdek chinakam mu'minlarni aniqlashi hamda munofiqlarni bilib qo'yishi uchun edi. Ularga keling, Alloh yo'lida jang qiling yoki dushmanni daf eting deysa, ular agar jiddiy urush bo'lishini bilganimizda ortingizdan borgan bo'lur edik degan edilar. O'sha kuni ular iymondan ko'ra kufrga yaqinroq edilar. Ular dillarida yo'q narsalarni og'izlari bilan gapiradilar. Alloh esa yashirgan narsalarini yaxshiroq biluvchidir. Birodarlariga agar Uhud jangida halok bo'lgan musulmonlar bizga bo'yun sunib urushdan chiqib ketganlarida o'ldirilmagan bo'lur edilar deb o'zlari jangda qatnashmay uylarida o'tirgan kimsalarga ayting. Agar gaplaringiz rost bo'lsa, o'zingizdan o'limni daf etinglarchi. Alloh yo'lida o'ldirilganlarni aslo o'liklar deb hisoblamang. Aslida ular tirikdir. Parvardigorlari huzurida jannat ne'matlaridan rizqlanib turadilar. Mazkur qatl etilgan shahidlar Alloh o'z fazli bilan ato etgan narsa ne'matlardan xushnud ortlarida tirik qolib hali ularga qo'shilmagan g'oziylarga qiyomatda xavf va tashvish bo'lmasligi haqida bashorat bergan hollarida yashaydilar. Yana bir bashoratlari Alloh beradigan ne'mat fazl va mu'minlarning mukofotini Alloh zoyi qilmasligi haqidadir. Ularga jarohat yetgandan keyin ham Alloh va payg'ambar buyruqlariga itoat etgan edilar. Ularning chiroyli ish qilib taqvoli bo'lganlariga ulkan mukofotlar bordir. Ularga odamlar sizlarga qarshi hujum uchun odamlar Makka mushriklari lashkar to'pladilar. Ulardan qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini yanada ziyoda qildi va aytdilarki, bizga Allohning o'zi kifoya. U vakillikka o'ta loyiqdir. Ular Badrdan jangsiz Allohning ne'mati va fazli ila biror yomonlikka uchramay qaytdilar. Ular Allohning rizosini izlagan edilar. Alloh albatta buyuk fazl egasidir. Albatta o'sha shayton o'z do'stlari munofiqlarni xavflantiradi. Agar chinakam mu'min bo'lsangiz, ulardan yovdan qo'rqmangiz, balki mendan qo'rqingiz. Kufrda tez harakat qilayotganlar sizni g'amgin etmasin. Ular Allohga hech qanday zarar yetkaza olmaydilar. Alloh ularga oxiratda biror nasiba, savob bermaslikni xohlaydi. Ularga ulkan azob muhayyodir. Albatta, iymonni kufrga almashtirganlar Allohga zinhor zarar yetkaza olmaydilar.
ularga alamli azob bordi. Kofir bo'lganlar ularga muhlat berib turganimizni yaxshilik deb o'ylamasinlar. Muhlatni ularga gunohlari yanada ko'payishi uchun beramiz. Ularga oxiratda xor qiluvchi azob bordi. Alloh mu'minlarni sizlardagi hozirgi holat uzra tashlab qo'yuvchi emas. U hali pok kim u, nopok kim ajrim etadi. Alloh sizlarni ilmi g'aybdan xabardor qilmadi, lekin Alloh o'z payg'ambarlari ichidan xohlaganlarini ilmi g'aybdan qisman bildirish uchun tanlab oladi. Bas Allohga va uning payg'ambarlariga iymon keltiringiz. Iymon keltirib, taqvoli bo'lsangiz, sizlarga oxiratda buyuk mukofot bordir. Allohning fazli bilan bergan narsasi boyligidan baxillik qiluvchilar buni o'zlariga yaxshi deb hisoblamasinlar. Aslo bu ular uchun yomondir. Qiyomat kuni baxillik qilgan narsalari o'z bo'yinlariga bo'yintiruq qilib ilib qo'yiladi. Osmonlar va yerning merosi Allohga qolur. Alloh qilayotgan ishlaringizdan xabardordir. Alloh faqir, biz boymiz degan odamlarning gapini Alloh eshitdi. Ularning bu gaplarini hamda payg'ambarlarni nohaq qatl etganlarini yozib qo'yamiz. Va qiyomatda do'zax azobini totib ko'ring deymiz. Bu o'z qilmishlarining mahsuli va Allohning bandalariga zulm nohaqlik qiluvchi emasligidandir. Biror payg'ambar kelsa, uni sinab ko'rish uchun qilgan qurbonligini osmondan tushgan olov yeb bitirmaguncha unga ishonmasligimiz uchun Alloh biz bilan ahdlashgan degan kimsalarga ayting. Mendan oldin ham sizlarga, ajdodlaringizga payg'ambarlar, hujjatlar va sizlar aytgan narsa qurbonlik kabi mo'jizalar bilan kelgan edilar. Gaplaringiz rost bo'lsa, nima uchun ularni qatl etdingiz? Agar sizni yolg'onchiga chiqarayotgan bo'lsalar, xafa bo'lmang. Zero sizdan ilgari hujjatlar, ilohiy bitiklar va nur taratuvchi kitob keltirgan qator payg'ambarlar ham yolg'onchiga chiqarilgandirlar. Har bir jon o'lim achchig'ini totuvchidir. Qiyomat kunida albatta mukofotlaringiz sizlarga to'la-to'kis berilur. Bas kim do'zaxdan uzoqlashtirilib jannatga kiritilsa, demak u katta yutuqqa ega bo'ladi. Bu dunyo hayoti esa faqat g'urur, aldov matohidir. Mol-mulklaringiz va jonlaringiz ofati va musibati ila sinalursizlar. Shuningdek, sizlardan oldin kitob berilganlar va mushriklardan ko'p aziyatli achchiq gaplarni eshitasizlar. Agar sabr qilsalaringiz va taqvoli bo'lsalaringiz, albatta bu ishlarning puxtaligidandir. Eslang, ey Muhammad, Alloh ahli kitoblardan uni Tavrot va Injilni odamlarga albatta aniq bayon qilasiz. Uni hech kimdan sir tutmaysiz deb ahd olgan edi. Lekin ular uni bergan va'dalarini ortlariga uloqtirib,
ozgina bahoga uni sotib yubordilar. Bu savdolari ne kadar noxush. O'z qilmishlari bilan mag'rurlanadigan, qilmagan yaxshi ishlari uchun maqtarishni sevadiganlar azobdan xalos bo'ladilar deb hisoblamang aslo. Ularga oxiratda alamli azob bordir. Osmonlar va yerning hukmronligi Allohga tegishlidir. Alloh har narsaga qodirdir. Osmonlar va yerning yaratilishida, tun va kunning o'rin almashib turishida aql egalari uchun alomatlar bordir. Ular turib ham, o'tirib ham, yotib ham Allohni zikr etadilar. Va osmonlar u yerning yaratilishi haqida fikr yuritadilar va duo qiladilar. Ey Rabbimiz, bu koinotni behuda yaratmagansan, sen ayblardan pok zotdirsan, bas bizni do'zax azobidan saqlagin. Ey Rabbimiz, kimni sen do'zaxga kirgizsang, albatta uni xor qilgan bo'lasan. Zolimlarga esa yordamchilar yo'qdir. Ey Rabbimiz, biz Rabbingizga iymon keltiring deb iymonga chorlagan jarchini Muhammadni eshitdik va darhol unga iymon keltirdik. Ey Rabbimiz, bizning gunohlarimizni kechir, xatolarimizni o'chir va bizlarni solih kishilar qatorida vafot ettir. Ey Rabbimiz, yana bizlarga barcha o'tgan payg'ambarlaringga, ularning vositasi ila ummatlariga va'da qilgan narsalaringni, savob va yordamingni ato et va bizlarni qiyomat kunida sharmisor qilmagin. Albatta sen va'daga xilof qilmagaysan. Bas, Parvardigorlari ularni duolarini ijobat etib dedi. Albatta men sizlardan amal qiluvchining xoh erkak bo'lsin va xoh ayol bo'lsin amalini zoyi qilmasman. Makkadan hijrat qilgan, yurtlaridan badarg'a qilingan, mening yo'limda aziyat chekkan, jang qilgan va qatl etilganlarning gunohlarini kafforat qilurman. Va Allohning mukofoti sifatida ularni ostilaridan anhorlar oqib turadigan, abadiy yashaladigan jannat bog'lariga kiritirman. Allohning huzurida mu'minlar uchun yaxshi savoblar bordir. Kofir bo'lganlarning shahar-mashahar sayr etib, yayrab yurishlari sizni zinhor aldab qo'ymasin. Arzimas rohat, keyin esa boradigan joylari jahannam. Na qadar mudhish joy u. Lekin parvardigorlaridan qo'rqqanlar, muttaqiylar uchun esa jannatda ostidan anhorlar oqib turadigan bog'lar bo'lib, ular u yerda abadiy bo'lurlar. Bu Alloh tomonidan berilajak ziyofatdir. Allohning huzuridagi maxsus savoblar esa yaxshilar uchun hammasidan afzaldir. Darvoqe, ahli kitoblar ichida Allohga, sizlarga nozil qilingan Qur'onga hamda o'zlariga nozil qilingan kitoblarga ishonib, Allohga itoat ila ta'zim etuvchilar ham bor. Ular Alloh oyatlarini ozgina bahoga sotib yubormaydilar. Aynan ular uchun Parvardigorlari huzurida mukofot muhayyodir. Albatta, Alloh hisob kitobda tezkordir.
Ey iman keltirganlar, sabr qilingiz, bag'ri keng bo'lingiz va Alloh yo'liga taxt bo'lib turingiz va Allohdan qo'rqingiz, zora oxiratda najot topsangiz.